Bolla bolla. Amma ya assalomu alaykum. Aloqat bilan o'tiribdi. Anarbo xayrli kech. Xudolas hozir hammalarga bu Ramazon oyi muborak bo'lsin. Hop. Nimaga hamma sportchilar urush yuribdi? Men urush uchun borganim yo'q edim. Men o'sha taklif qilishganiga borib, mana shu yoshlarni fikriga nima deysiz degan savolga javob berish uchun My Five telekanalida o'sha Amirxon Mansurovga bordim. Maqsadim birovni dilini ortish yo birovni ko'nglini ortish bunaqa hammani xafa qilish tudasida emas edi. Xudo xolasa jitcha vaqt soat o'tib bizga hammasini tushunib olasizlar. Menga vizit tashlagandan keyin men sraz farqiga telefon qildim aka, nima bo'lyapti, nima desam, aka sen bilan jang qilishni xolayapti. Ha bo'ldi aka, jang qilish kerak bo'lsa, olib keling zalga, u bilan katta arenalarda urushish kerak emas, u bola TikToker. Men trenajning zalimda bo'laman. Olib kelsangiz birga trenajkada sparring tushib chiroyli qilib bo'y tushishni ko'rsatamiz aka. Ortiqcha gap so'z gapirgan. Hamma yo'q eshitmadingan. Keyin menga juda ko'pchilik podelitsa qildi videosini. Keyin video obrashenie qildim. Xullas zo'rta va o'sha arenasida tomosha qilib o'tiribman. Xotinlar bilan vala-vala, un bilan vala-vala, bun bilan vala-vala tudasida bo'lib turadi. Eshitib o'tirdim. Bo'g'ilib. Xotinlar bilan gap o'ynashib, boshqa qilib yurishibdi. O'sha Odilxon boshqa tudasida bilmayman. Men ona narsa ko'tara olmayman. Keyin ikkita uchta gaplar bo'ldi, lekin unga ham indamadim. Mayli dedim, bizi qilaversin dedim. Arqa tarafga o'tdim. Uka baqa qarayin dedim. Sansirib gapirganim yo'q. Ukajon, sizni maqsadingiz jangmi yo piarmi dedim. Agar piar bo'lsa, davay piarni qilavering uka, men piarga yomonligim yo'q. Farruh aka o'rtada bo'lganmi o'sha intervyuda dedim. Ha, dedi, hozir olib kelaman. Farruh aka olib keldim yonimga. So'radim, lishni gap bo'lgan yo'qmi o'rta arqamda dedim. Yo'q. Lishni gap bo'lgan yo'q, tudasida hamma narsa chotki bo'lgan dedi. Bo'ldi, gap so'z yo'q desa, mas bilan qachondir jang qilaman baribir deyapti. Bespanetga senga kecha prямой efirda video obrashenie gapirdim. Ukajon, hammamiz bir bo'lib o'zbek bo'lib, hammamiz bir bo'lib chiqib uraylik o'sha chet eldagilar dedim. Mayli. Paniyatga yaxshi rivojlanmaganiga yana shunga yarasha javobini oldi. Men libo'y joyda to'g'riman. Kim qanaqa savol bersa, to'g'ri javobni oladi. Vaqt ko'rsatadi xudo xolasa. Mana shu bitta sababi, bitta narsa borki, shunaqa TikTokda chiqib, unga PR qilib, bunga PR qilib tudasida qilib buyurishmaydi menga. Yurgani uchun juda yaqin. MMA'da anchalarga quturga ketib qolyapti, minusga ketib qolyapti. De sal haddini bilish kerak odam. Haddini jitcha bo'lsa ham bilish kerak. Kelmayman dedi. Keyin menga tashlagan video obrashenyasini qaysidir kanal qo'ydi, o'shani kommentariyasiga kirsam hamma u bilan la'natlayapti. Nima kerak bu odam o'ziga shuni aytsa? Almashani ko'tib ol, kim aytdi? Yo'q, yo'q. O, bratni oldik. Nima kerak bu odam o'ziga shunaqa narsani pozvolyat qilib, birovdan so'kish ishdi, klon deyishni ishdi, boshqa qilishni ishdi. Mayli, hamma o'zini bilib oladi xudo xolasa. U yosh bolalar bilan meni gaplashadigan gapim ham, qiladigan ishim ham yo'q. Qanaqa tushunsa o'zi uchun tushunib oladi. Men PR qilaman. Liboy bilan PR qilaman, lekin bunaqa grязный PR qilmayman. Birovga vizit tashab, birov unaqa qilib, bunaqa qilib. Men o'zimga yarasha yo'nalishim bor. Hammani o'ziga yarasha yo'nalishi bor. 50 ta urushgan bayislar bor. Itam tanimaydi. Men urushgan bo'lsam 5-6 ta urushdim. To'g'risi. Men o'zimga yarasha panayotgan bor. Bespanetga basman, xalqni oldiga chiqib olib, Zubayra ko'rishaman, unga ko'rishaman demayman. Hamma o'zini haddini bilsin, xudo xolasa. Men ham boshqasi. Hammaga rahmat, kattakon. Sog'-salomat bo'linglar. Jamoat joyida qilgan noto'g'ri ishim uchun, agar noto'g'ri ishim bo'lsa, hammalaringdan uzr so'rayman. Sog'-salomat bo'linglar.
hammalaringni hurmat qilaman. Saqlab qo'y faqat. O'zbekistonli bo'lgan har bitta erkakni, har bitta ayolni hurmat qilaman. Unaqa negativ ko'ralmaslardi bas. Hozir 15 tursa ham bu haqiqiy erkaklar, haqiqiy ayollarimizni hurmat qilaman. Sog' bo'linglar. Endi men uyga ketdim. Bir bevaz bu. Xo'sh,